Bilan Reverchek. Bugun men yana noldan kuchaygan выживаниямizga qaytdim. Xo'p, bolalar, biz o'ta sari mana bunaqa katta kon topganmiz, endi o'zida bu yoqqa kiramizda. Zombi. Житель. Xo'p, bolalar, biza tushyapti. Bola, nima deb o'ylaysizlar? Uyimni andezitdan quraymikin qaytadan? Chunki andezit chiroyliroq bo'lishi mumkin-da. U mana temir. Bittagina temir suv qo'yibdi. Bu yerda menimcha ko'p. Xo'p, bola. Bugun dazma bilan ikkinchi marta PvP qilamiz. O'tgan safar nima bo'lganini bilsanglar kerak. Aytib o'tirishim shart emasdir. O'tda jonim kamayib ketgani uchun o'lib qolgandim. Mayli. Voy jon, hop. Temirlar qoni yo'q. Minecraftda bitta qoida bor, hech qachon tagingizga kavlamang deyishadi. Ну, menga baribir. Qiziqaman-da. Videolarni ko'rasizlar-da, lekin like bosib obuna bo'lib qo'ymaysizlar. Nima? Bola, biz 41 ta bo'ldik. 50 ta harakat qilyaptim. Ну, mayli bola, biz temir kavlashni davom ettirishimiz kerak. Bola, bizlar kanalimizda bu video bilan 64 ta video bo'ladi. 3 hafta oldin ochilgan kanal. Bu 3-haftasi. Где это было? Ну, manimcha нормальный video qo'yayaptim. 3 hafta uchun. Bola, bugun obunachim yozganidek, dazma bilan PvPni yana qilishga harakat qilib ko'raman. Mayli, bitta temir qolsa qolaversin. Bu kon faqat temir bilanmi? Nima balo? Hamma joy temir bosib ketibdi-yu. Manimcha kondan chiqadigan vaqtimiz keldi. Bo'ldi, kondan chiqqim kelib qoldi mana. Nimadir bo'lsa yana qaytib kela olamiz, to'g'rimi? Tepadan keldimmi, pastdanmi? Ancha tepadan keldik. Da, tepadan ekan. Bola, bizlar bu qismdagi asosiy maqsadimiz golem yasash. Golem yasashni bilmasanglar o'rganib olasizlar. Uyi topib olamiz. Yuguramiz akansi. Men uyim oldida normal kon yo'q desam, o'sha cho'tki kon bor ekan. Men bilmay yurgan ekanman. No. Temir golem yasashga ulguramiz buni. Ye, to'xta, men uyimda pechka bormi o'zi? Bo'lsa bo'lmasa, no baribir yo'q ekan. Bilib olib keldimmi deyman-da. Bizlar pechkalarimiz bilan bitta turish kerak. O'ntasi. Bu yoqqa qo'ying o'ntasi. Endi esa kutamiz. Ну, bola, bizada уже ikkita temir bloki bor. Bular tezroq erishi kerak. Bola, man keyingi safar man bu toqqa kichkinagina minora qurib, uyimga ulab yuboraman. Uyimni ham tepaga до конца quraman. Bu uy hozir vaqtinchalik yashab turish uchun kulbacha desa ham bo'ladi. Man bu tog'dan полный manbitlarni o'rab olib, kattagina imperiyacha qurishga harakat qilamiz. Quraman demam, harakat qilamiz dedim. To'g'rimi? Buni senga yo'qol degan gap shunasanmi? Bola, bu temirlar pishib turguncha biz qovoqlarni olib kelishimiz kerak. Qovoq qidiramiz endi. Qani, let's go. Yo'q, qovoq kerak menga. Shuncha qovoq bor. Demak, bu yaqin atrofda qishloq bor. Kerak bo'lib qolsa yana shu yerdan olib ketamiz. Xo'p. Biz maqsadimizga juda ham yaqin qoldik. Agar bular pishgan bo'lsa, orqasini ham olamiz. Olib turib bitta buni yasaymiz. Obunachilar, yulduzlar va bizda golem bor. Yahoo! Buni ursanglar sizlarga inamaydi. Chunki sizlar yaratgansizlar buni. Bo'ldi. Barchaga rahmat, sizlar bilan Rivochka bo'ldi. Barchaga xayr.